Yurtdoshlarga haq bo'lsa, iloyim savollaringdan xatar bersin, sog' bo'lib, salomat, eson omonligini bayramlarga olib kelinglar. Yaxshi kunlarda ko'ringlar, duolaringni to'ya qilinglar. Savollarga qaytarib, sog' salomat manzillarga borib, hoji boboni, hoji momoni olib kelib, o'zimizni uyimizga, manzilimizga hammalari eson omon qo'yib, yetib kelinglar. Bu yerlarga. Svetim yo'q. Qani poyezd? Chichqoq, qani poyezd? Ha, poyezd yetgan ekan. Osh, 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 osh. Ichida odam bor. Ton, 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 kamera. Do'stlar, shu Qumqo'rg'onni o'rtasiga keldik. Savdo majmuasi Turonga o'tdik, mana shahar markazi. Uxlab qolmaslik uchun. Do'stlar, shu vaqt o'tishini olmay, Jangqo'rg'onga kelib qoldik, yarim soatdan. Qishloq joyi, yo'l joyi. Do'stlar, joylashib oldin oyoqchani ko'tarib. Biz oyog'i paysa cho'zilgan, mana o'zi sal og'rib turibdi lekin. Uzoq yo'lga chiqishdan gashti borda o'ziga yarasha. Do'stlar, shu yerda sal adashib uzundan o'tmovdik, chunki Termiz uzunni yonida emas. Lokatsiyasi turdik. Aeroportda mana ko'ryapmiz. Sizga shuncha vaqt bersangiz, Bormikan joy? Давай, давай, jigarlar, подожди, boramiz. Ikkalanglar tez parkovka yoniga kelib o'tirib tur. Jarayoni. Muhammadjon, taassurotlaringizni ayting. Ta'siri chotki. Yana chiqsa bo'ldi. Bermoqga sog' salomat qaytib olsak bo'ldi. Inshaalloh. Endi tiya ustiga meni yonimga ona chiqsa. Aytgan Kazyolbek, Duxu aytgan. Sezilma? Darajasi tushamiz. Davay, davay, davay. Aktiv bo'lamiz do'stlar, aktiv. Hazillashdi do'stlar. Yo'q. Davay do'stlar. Oh, onajon, oh, otajon makon. Onajon o'lkam. Bitta narsani hisobga olmaganda oyog'im pay cho'zilgan, hisobga olmaganda hammasi zo'r. Yo, amak urib qo'yasiz, amak urib qo'yasiz. Yaqin xalqaro aeroporti. Biz telefon yo'llari yaqin. O'qitamiziga yo'l yaqinroq boradi. Termiz xalqaro aeroporti. Do'stlar, yo'l olis edi, ammo manzil shunga arziydi. Do'stlar, hamma mana ota-onasi bu buvisi qachon kelishini kutib olishi ertadan kelgan do'stlar. Shu pay cho'zilmagan ekan, hammasi yaxshi. Do'stlar, mana do'stlar, bobo buvimni kutib olishgan. Уже ertalabdan keldik. Уже 2 soat registratsiya. 12ga qo'nish. Shunga hammasi 2:30 3larga Qo'nadilar. tushadilar. Keyin biz uyga olib ketish yana 2,5 soat yo'l. Уже Bomdodga boramiz. Bomdodga o'qib, уже onalar dam oladilar va eng asosiysi soatdan duxi. Hammasi joyida. Ish oyog'im payincha o'ziga aytmagan hammasi yaxshi. Yo'q, bunday aylanadi-da парковка. Yo'qda, hamma joy yo'q buda. Mana shu yerga ход bor-da sizni joyingizga, qarang. Do'stlar, bir asar taassurot. O'sha Termiz kelguncha endi qanaqa yo'llarni bosdik, do'stlar? Ko'p yo'llarni bosdik. Qumqo'rg'on, Jarqo'rg'on, bu yerdan uzun. Yurchi, yurchi. Do'stlar, oyoq og'rimaganda hammasi yaxshi. Давай, давай. Astag'firullah. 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 Chichib kuchuk bo'lyapti. Bu odam qo'rqitasan. Odamlar so'qdi. Давай, do'stlar. Aeroport ichlari bilan ko'rsatamiz, do'stlar. Videoni oxirigacha ko'rsanglar. Aeroportda hali samolyot qo'nishlarini ham ko'rasizlar. Hali bir odamlar tushishini ham ko'rsatamiz, xudo xohlasa. O'sha aeroport yana katta yozib qo'yibdi-ku. Do'stlar, bobom bilan buvim 25-may kuni ketuvdilar. Haj bir oylik edi, ammo 3 kunlik qo'shib berildi. Shu Eron bilan Izraelning urushi uchun aylanib o'tishlari to'g'ri keldi. Ozroq kechikdilar, reys kechikdi. Endi hammasi yaxshilikcha, hamma yaxshilikka hammasi. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xta. Mana joy bor ekan, shu yerda ham. Mana katta-katta ochiq joylar bor. Yaxshilab qara aeroport. O'rni chiqib bo'lsa, baribir qo'ymaydi. Nimaga? Qo'ymaydi. Yo'q, hozir kirsak bo'ladi. Hamma baraka bo'ladi. Nammas tinch. Joylar usul. Qo'shni joylashgan. Olaman. Ne oz chiqish kerak, ey. Savol berib tashlang. Mana shu yoqqa. Restoran qo'nyaptilar. Hammasi joyida, endi bitta oyoq payi sal cho'zilgan. Samolyot. Ko'rim kattaligi samolyot. Mana do'stlar, samolyot kelib tushdi. Onam bo'yicha Biz mana o'tiribmiz, mana kayfimiz tushib. Buni sochimni aytalagan. Hech kim to'q faqat, maylimi? Ya, to'g'ri kelmang. Hech kim to'qsa, u deydi. Toshkentdan mehmon kelibdi deb o'tkazib yuboradi. Men Muhiddinov emasman. Muhiddinov emasman men. Yaqinlashadi yo'qmi? Yaqinlashdi. Ko'tazman, Ubon chiqyapti, ko'rding. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hamma. Bo'ldi, qizim, bo'ldi. Aa, chiqadi, chiqadi hozir. Chiqadi hozir. Ko'rdingmi Islom sen? Kech ko'rding. Uni mana shu yerda javob beraman. Mana hozir. Olib ko'rsin. Yana yo'qasizlarda shu yerda. Pastdan oslar yukni. Ochilin. Bobom chiqadi arada. Hiyanalar bor. Sen anaqa qilma, milliga turibdi. Yo'q, chiqqanlar yo'q, ey. Ey, ket. Aytdim-ku Islom senga. Tiqilma, tiqilma, tiqilma. Tiqilma men. Tiqilma, tiqilma, Muhammadjon. Tiqilmanglar, ey. Men videoga olib tur, videoga olib tur. Meni, meni, meni. Men bilan Shu. Bizdan kelgan yaqinlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ona. Ana, bo'ylar qarding. Keyingizda. Ana. Assalomu alaykum. Bardamsan, katta yigit bo'lyapsanmi? Zo'rmisan? Qani, qaniqsan? Yaxshimisan? Sog'inding meni? Ha, sog'inib ketdim. Sizlar sumkalaringmi? Bizga ham nasib. Voy, og'irligi. Ana, oxiri topdim. Maslon ko'tar. Assalomu alaykum. Katta yigit bo'lyapsanmi? Ona, siz ko'chak qo'y. Ona samolyot rasmga oldingizmi? Boshimiz yoqqa-ku. Bu tarafda-da, stenkaga chap tarafga. Ketdik, Islom ko'tar. Davay. Oila bitta oilasi. Zamzamda, zamzamiznikimi? Ey, mana surat amaki. Amaki. Mana ko'tar, Muhammadjon. Bitta davay. Choshma, mana sudraysan. Mana bu tarafga. Ey, bittasini olinglar. Muhammadjon, mana uni. Xurshid aka, mana. Mana yerdan ushlab, mana sudraysan. Nega bering uni? Bag'riga yurmaydimi? Yuradi, mana sudrash kerak. Bitta pastga qilib bunday qiling. Ayog'i ishlamayapti, asosda. Ishlamayaptimi? Chiqmayapti-da. Oyog'i yo'q-da mana. Qani? Bor, oyog'i singan bo'lsa kerak, asosda. Men tortib olmay ko'taraman. Davay, do'stlar. Bizga do'stlar, safarimiz qarib ketyapmiz. Xayr, aeroport qanotda qolib ketdi do'stlar. Bo'ldi, umra hajdan oldik. Endi biz ketamiz. Mashinam keldi, ketdik. Ana, bemalol.